Anaqa kuyov, Bluetooth'i bormi? Bor, bor, nima qilasiz? Ha, ulab olsam bo'ladimi, qo'shib qo'yib ketaman. Mayli, mayli, bemalol. Ha, mana. Mana. Avayla, avayla, sevgimni avayla. Bu yuragimni O'zingga joyla. Boja, odam qattiq qo'rqqanda xotirasini yo'qotadi deb eshitganman. Balki Shahlo unutaverar. Man ham eshitganman va shularni. Hey, zo'r ekan, keyingi safar Shahlo bilan uchaman. Ey, kuyov, qayta tug'ilish iloji bo'lganda Shahloni admini bo'lib tug'ilardim. Ha, undan Shahloni opasi bo'lib tug'iling, quchoqlashib yurasiz. Ya, ustimdan kulmay, o'zi yurak yonyapti, yurak. Как раз ichingiz yonayotganini bilib, mana Mikko suvlaridan olib kelganman. Chanqog'ingizni bittada qoldiradi. Anorli, nokli qaysi biridan ichasiz? Bu o'zimizni milliy mahsulot. Ichiga tabiiy sharbat qo'shilgan. Zo'r ekan, a kuyov. Ha, zo'r suv, men doim ichaman. Siz fikringizdan qaytdingizmi, shuni gapiring. A, men uyga borib bitta o'ylab ko'ray. Alo. Kuyov, nima qilyapsiz? Manmi? Yer chopayotgandim. Soat 2 da nima qilishim mumkin? Uxlayapman. Ha, men uxlamayapman-da. Xohlaysizmi? Butun umrga uxlatib yuboraman. Ya, kuyov, onini hal qilib bera olasizmi? Ya, qana odamsiz? Soat 2 da Shahlo Ahmedovani qayerdan topib beraman? Ha, yo'q, Shahlo Ahmedov emas, uni Mikko suvlaridan ichkim kelyapti. Zo'r ekanda. Bang.